Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Agar video yoqsa bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xonanda Imron 27 aprel kuni qiz farzandli bo'ldi. U qiziga Sayfulla Sulton deb ism qo'ydi. Bu haqda Imron o'z Instagram sahifasidan ma'lum qilgan. Assalomu alaykum qadrdonlar. Alloh menga qiz farzand berdi, ota bo'ldim. Allohga shukr, quvonchim cheksiz. Xush kelding qizim Sayfulla Sulton. Umring uzoq, rizqing butun bo'lsin deya xabar qoldirgan Imron. Ma'lumot uchun 2021 yilning 6-iyulda Imron nikoh to'yi bo'lib o'tgandi. U Sadaf ismli qiz bilan oila qurgan. Yoshlarning nikoh oqshomi Buxorodagi Maroqqand restoranida bo'lib o'tgan. Oradan 2 kun o'tib Imron Toshkentdagi yaqinlari uchun ham to'y qilib bergan. To'yda o'zbek estradasining ko'plab vakillari ishtirok etgan edi.